Diqqat! Ushbu video material faqat ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. Men tayyorman. Xo'sh, ertalabdan o'ng ko'tim qichyapti, demak pul kiradi. Nimagadir bugun men zerikib qoldim. Shou talant qilsammikin? Xo'sh, ishni nimadan boshlasam ekan? Ey, meni boshim og'rib qoldi. Kim menga yordam berar ekan? Xo'sh, buni uyushtirishim uchun avvalambor menga yordamchi kerak. Balkim shuni yordamchi qilsammikin? Yo'q, buni kallasi ishlamaydi. Menga shunday yordamchi kerakki, u chaqqon bo'lishi kerak. Shoshma bir daqiqa. Ey, seni boboy menga kecha soliqlarni to'lamagan edi. Ey, bolakay, seni omading keldi. Menga yordamchi bo'lasanmi? Agar menga yordam bersang, seni soliqlardan 1 oyga ozod qilaman. Bugundan boshlab talantli personajlarni qidira boshlaysan. Agar topib kelmasang, men seni o'ldiraman. Vaqt ketdi. Qani bo'la qol. Ey, bo'la qol. Nimani kutib turibsan? Xo'sh, qani ko'raylikchi, kimlarni topib kelgan ekan? Iya, zombimi? Yellanat yey. Xo'sh, seni qo'lingdan nima keladi? Aha. Ey, bo'ldi dedim, bo'ldi. Olib chiqib tashlanglar uni. Bunaqa o'yinlaring bilan bu yerga qaytib kelma. Yuragimdan yetding la'nati. Ey, yo'qolay onangni. Nima balo boshingga chelak kiyib olgansan? Xo'sh, seni qo'lingdan nima keladi? Tushunmadim. Qo'lingdan hech nima kelmaydimi? Agar qo'lingdan hech nima kelmasa, bu yerga Sulaymonnikini qayrasanmi? Salom. Agar ruxsat bersangiz, Grox janoblari, men sizni suratingizni chizmoqchiman. Bo'lmasa meni taxtiravonga o'tirganimni chiroyli qilib chizib qo'ying. Albatta, Grox janoblari, xavotir olmang. Menimcha, surat sizga yoqadi degan umiddaman, Grox janoblari. Bu suratni Louvre muzeyiga qo'ysangiz ham bo'laveradi. Yo'q, rostdanmi? Yo'q, adashibman. Suratingiz Louvre muzeyiga tortmaydi. Men bir tomosha qilay. Yo'q, Grox janoblari, unday qilmaganingiz yaxshi. Keling, men sizga bir piyola choy beraman. Shoshmang, bir daqiqa. Nima uchun zalda hech kim yo'q? Hozir to'g'rilaymiz. Mana bu gap boshqa. Xo'sh, keyingisi kim edi? Kechirasiz. Tushunmadim. Bu yana nimasi bo'ldi? Men bilmasdan eshikni uzib oldim. Buni qayerga qo'ysam bo'ladi? Eshikni, enangni. Bonjour, Monsieur Grox. Hozir men sizga pizza tayyorlab beraman. Buning uchun bizga pechka va tezlik chegaralangan belgi kerak bo'ladi. Birinchi navbatda bizga mehr kerak bo'ladi, ya'ni issiqqina o'pich. Yaxshi yotib turgin, bolajonim. Seni tushlariga Grox janoblari lekin soliqni kamaytirgan holda kirsin. Lekin bugungi tuning sen uchun eng oxirgi tun bo'lishi mumkin. Marhamat, pizzamiz tayyor. Tushunmadim. Bu pizza emas, tort-ku bu. Yo'q. Uzr. Bolalar qochib qolamiz. Tushunmadim, nega Fox yo'qsamayapti? Mana bunday qilsamchi, la'nati, men teleportatsiyani ochib yubordimmi, nima balo? La'nati, meni kim uyg'otdi? Men bu yerda nima qilib yuribman o'zi? Axir men joyimga tinchgina yotgan edim. Tushunmadim. Baraka boboni kim uyg'otdi? Mana endi uni yana uxlatish kerak. Uyg'onamiz, hali shou tugagani yo'q. Mana bu sudyalarimiz talantlarga ball berishadi. Biz har bir ishtirokchilarni qadrlaymiz. Qani bilmasam, yulduzcha shouga start beramiz. Men o'zimni haligi ko'paytira olaman. Nima? La'nat yey. Mana shunday. Mana endi navbat sudyalarimizga. La'nat yey. Mana ko'payishning ahvoli. Keyingi ishtirokchi chiqsin. Mardikorlarga salom. Men yangi ixtiro o'ylab topdim. Menga birinchi o'rinni beraveringlar. La'nat, nima balo edi bu? Yomon emas, baholar yomon emas. Bunday ixtiro uchun yaxshi baho. Men hammasini bo'lishini xohlagan edim. Men sizlarni olamga aytib beraman. Olajon. Hammaga salom. Menda ham yangi ixtiro bor. Men vulqonning ustidan mana bu cho'plik tayoqlar bilan o'tmoqchiman. Sizning ishonchingiz komilmi? Qani bo'la qol, vaqt yetyapti. Hozircha yomon emas. Men yo'ryapman. La'nat ye, mana buni baho desa bo'ladi, lekin endi kech bo'ldi. Bu ishtirokchimiz endi bu yerda bo'lmasa ham, lekin a'lo baholarni oldi. Shunday vaziyatki, bu yerda boshqa ishtirokchilar qolmadi. Xayriyat. Tushunmadim, sen Ro'zi Choriyevning o'g'limisan? Yo'q, men Baraka bobon nabiralariman. Shundaymi? Men kimnidir ko'ryapman. Kim menga uxlatadigan dori berdi? Qaysi qo'ling singur menga dorini berdi deyapman. Demak, bu yerda butun aholi yig'ilgan ekan, men sizlarga bir tarix aytib beraman. Xo'sh, men sizlarga hozir Baraka bobo, yo'qoling bu yerdan, bo'lmasa ustoz Samroyevga aytaman. Xo'sh, qani DJ qo'shiqni qo'y. Bo'ldi, yetarli. O'chira oldingmi? Men hali tugatganim yo'q. Bo'ldi, butunlay rasvo qilding. Xo'sh, qadrli tomoshabinlar. Nima balo, qarsak chala olmaysanlarmi?
Xo'jayin, men siz so'ragan narsani olib keldim. Qayerga qo'yaman? Unga e'tibor bermang, shunchaki uni kallasi ishlamaydi, e'tibor bermang unga. Ey, men senga buni kenayinga aytib bergin dedim. Bu yerga nima qilasan olib kelib? Villager sizning xizmatingizda 5 yulduz qo'yishni unutmang. Hoy, qadrli obunachilar, videoni o'tkazib yuborishga shoshilmang. Bugun seshanba, hamma bu yerga kelsin. Norma keldi, Norma. Tushunmadim, Chorobit yana magazinni ochganmi? Bo'ldi, keyingisi kelsin. Rahmat Chorobit bobo, men ertaga qaytib kelaman. Bu yana qanaqasi bo'ldi? Xush, keyingisi. Chorobit bobo, menga ko'proq berasizmi? Hozir ko'raychi qolganmikin. Obbo, uzr bolakay, qolmagan ekan. Qani bolajonim, borib potvoldan olib kel. Xo'p, bo'ladi bobojon. La'natlari, borib ko'raylik-chi nima berayotgan ekan aholiga. Xush, qani? Yulduzcha talant shou uchun 2 ta bilet. Albatta, mana ola qoling. Rahmat. Shular butunlay yuragimga to'kildi. Azizam, seni shahlo ko'zlaring Feruzaga o'xshaydi. Bo'ldi, shouni ko'raylik, qolganini keyin aytib beraman. Xush, bugun spektakl bo'ladi. Desdemona va Otello. Jin ursin, padarga la'nat bu Desdemonani. Men undan remolcha desam, meni kallamga kadrini kiydirib yubordi. Xush, bugungi kassaning puli qancha bo'ldi? Kim menga hisobot beradi? Qani taxtdan tush, bugundan boshlab men xo'jayinman. Tushunmadim. Nima balo, sen hali ham spektakl o'ynayapsanmi la'nati? Men spektakl o'ynamayapman, bu endi meni joyim. Ana tush la'nati, qolganini uyingda o'ynaysan. Bularga bir erkinlik. Tushunmadim. Men senga aytdim, bugundan boshlab bu mening taxtim. Endi menga hamma ta'zim qiladi, sen ham menga ta'zim qilasan. Oy, pastga tush, iflos oyoqlaring bilan chiqma. Qani buni olib chiqib tashlanglar. Bo'ldi, hazilni yig'ishtirginda yo'qol bu yerdan. Hech qachon bu aholiga erkinlik berib bo'lmaydi. Bir erkinlik berdingmi, boshingga chiqib olishadi. Tushunmadim, tomning ustida yarim kechasi kim bo'ldi? Qani pastga tush, bo'lmasam Baraka boboga aytib beraman seni. Men Batmanman. Kimgadir yordam kerak bo'lsa, Batmanman. Xonam, sizga qandaydir yordam kerakmi? Yo'q, menga yordam. Bo'ldi, tayyor, men hammasini bajardim. Opa, bunga ham yordam kerakmi deb o'ylayman. Demak, men o'z qurolimni ishga solaman. Bo'ldi, dunyo qutqarildi. Endi bizga hech narsa xavf solmaydi. Batman bor joyda hech qachon yovuzlik bo'lmaydi. Mana endi bu qishloqda hech qachon va hech qanday yovuzlar bu yerga kela olmaydi.